Assalomu alaykum. Ismim Mushtariy Mamurovna Ergasheva, pediatr, neonatolog, reanimatolog, ona suti bo'yicha mutaxassisman va siz mening kanalimdasiz. Va hozir hoynahoy xayolingizga kelgandir. Hech chiqisi yo'q, hammamiz bolaligimizda gripp bo'lganmiz, mana tippa-tirik yap-yaxshi yuribmiz-ku deb. Yoki bular doimo o'zini turli vaksinalarni, emlashlarni o'tkazish uchun ham bunday qo'rqinchli gaplarni gapirishadi. Yoki hamma bolalarim gripp bo'lgan, hech chiqisi yo'q, tuzalib ketishgan deyishingiz mumkin. Lekin yana bir marta ta'kidlayman, gripp bu shunchaki tumov yoki oddiy shamollash emas. Grippni virus chaqiradi, 3 turdagi viruslar bor, A, B, C va insonlarda asosan A, B, V turi kasallikni chaqiradi. U yil mobaynida tabiatda aylanishi mumkin va u juda ham ko'p va tez mutatsiya bo'lishi mumkin bo'lgan gripp bo'lgani uchun har yili uning qaysidir boshqa shtammi, qaysidir boshqa turi aylanadi, ya'ni insonlar ichida aylanadi va kasalliklarni chaqiradi. Nima uchun grippni biz alohida chiqaryapmiz? Chunki grippda tizimli intoksikatsiya rivojlanadi. Ya'ni grippni o'zi boshqa oddiy tumovlardan farqi shundaki, unda ya'ni kuchli intoksikatsiya bo'lishi. U qanday boshlanadi? Siz kim bilandir nazaringizda shunchaki shamollagan inson bilan yoki o'sha gripp qilayotgan inson bilan kontaktda bo'lganingizdan keyin atigi bir necha soat yoki atigi 1-2 kundan keyinoq sizda ham kasallik rivojlanishni boshlaydi. Va gripp inglizcha so'z bo'lib, uni agar o'zimizga tarjima qiladigan bo'lsak, bo'p bitib, ya'ni avval sixvatvi deymiz, ya'ni bittada insonni yiqituvchi desak ham bo'ladi. Ya'ni odatda oddiy shamollashlar 2-3 kun aksirib, keyin biroz burun oqib, keyin bitta yo'talib rivojlanadigan bo'lsa, grippda bunday bo'lmaydi. Grippda u siz sog'idingiz, ertalab soppa sog'idingiz, kechga yaqin bitta tap bitib yiqildingiz. Mana shunday grippni ta'riflashimiz mumkin. Va grippda o'sha intoksikatsiya, ya'ni tana haroratining juda ham yuqori bo'lishi bilan boshqa virusli shamollashlardan farq qiladi. Ya'ni tana harorat 39-40 va hattoki undan ham baland bo'lishi mumkin va bu tana harorat uzoq ko'tarilishi mumkin. Ya'ni 3 kun, 5 kun emas, 10 kunlab ham tana harorat ko'tarilishi mumkin bo'ladi. Va bu tana haroratni tushirish uchun turli xil vositalardan foydalansangiz, deyarli tushish kuzatilmaydi. Ya'ni biroz tushadi. Misol uchun 40 edi, 39 gacha ham tushdi yoki 39,5 edi, 38,7 gacha ham tushdi. Ya'ni juda ham kam tushadi yoki 38 gacha va yana ozginadan keyin 1-2 soatda yana 40 gacha baland ko'tarilib olishi mumkin. Va boshqa shamollashlardan farqi yana shundaki, ya'ni 40 temperatura, 39 temperatura boshqa kasalliklarda ham kuzatilishi mumkin. Lekin intoksikatsiya kuchli bo'lmagani hisobiga, misol uchun bolajon harorat 39 bo'lsa ham o'zi yugurib o'ynab yurishi mumkin, kayfiyati a'lo bo'lishi mumkin, ishtahasi buzilmasligi, ya'ni xuddi bu sog'lom, lekin ushlasangiz qaynoqqina va shifokor ko'rsa tomog'i qizaribdi deyishi mumkin. Lekin grippda unday emas. Grippda u xoh bola bo'lsin, xoh u katta inson bo'lsin, uni shunchaki yiqitadi. Tana harorati nafaqat baland bo'ladi, intoksikatsiyasi kuchli bo'lgani uchun unda hamma mushaklarida kuchli zirqiragan og'riq paydo bo'ladi. Undan tashqari bosh og'rig'i bo'ladi, ko'p holatlarda kuchli, burun oqishi, bitishi bo'lishi va juda kuchli bo'lmasligi mumkin. Tomog'da og'riq bo'ladi. Va yana o'ziga xos tomonlaridan bu ko'zdagi belgilar, ya'ni ko'z yoshlanishi, ko'z qizarishi va ko'zdagi og'riq. Ya'ni grippni boshqa kasalliklardan, ya'ni boshqa shamollashlardan farqlatib turadigan muhim belgilardan bittasi bu ko'zdagi belgilar, ya'ni ko'zdagi og'riq bo'lishi. Qanday o'zidan o'zi og'riq bo'lmaydi, ko'zingizni u yoqqa, ko'z olmasdan u yoqqa bu yoqqa qimirlatmoqchi bo'lganingizda, ya'ni odatda biz buni o'zimiz sezmagan holda, ya'ni nafas olganimizni sezmaganda, yuragimiz urib turayotganini his qilmaganimizda, ko'zimiz undoq-bundoq harakatlarini biz sezmaymiz, lekin gripp bo'lsangiz siz buni sezishni, his qilishni va o'sha og'rig'idan joningiz qiylanishni ham boshlaydi. Grippni mana shunday belgilari bor. Xo'p, issig'i baland ekan, ishto deyishingiz mumkin.
to'g'ri ko'pchilikda bu yengil, ya'ni o'sha tana harorati ko'tarilgan bilan, lekin tuzalish bilan yakunlanishi mumkin. Lekin ba'zi bir insonlarda asoratlarga olib keladi. Gripp ko'p holatlarda asoratlarga olib keladi. Kichkina bolalarda ham, kattalarda ham. Ya'ni bu zotiljam bo'lishi mumkin, bu otitlar, ya'ni quloqlarning oqishi bo'lishi mumkin va shunga o'xshash boshqa asoratlar. Agarda bu yoshi katta insonlar bo'lsa, ularda qandli diabet, yurak yoki yurak qon tomirlari kasalliklari yoki yana qandaydir surunkali kasalliklari bo'lsa, bu holat o'sha kasalliklarni yana ham zo'rayib ketishiga ham olib kelishi mumkin. Grippni demak asosiy belgini tushunib oldik. U birdaniga boshlanadi, ko'proq kechga yaqin boshlanadi. O'sha tana haroratini baland bo'lib ko'tarilishi va bolaning umumiy holati og'irlashishi va qolgan belgilari qolgan tumovlarniki o'xshaydi. Va albatta paydo bo'ladigan savol, qanday qilib biz laborator, ya'ni isbotli ravishda bu gripp ekanligini aniqlab olishimiz mumkin. Bizda PCR analizlar bo'ladi, ya'ni PCRda biz grippning bu A turimi, B turimi, qaysi shtammi ekanligini aniqlab olishimiz mumkin. Siz chet elda bo'lsangiz influenza deb yozib chiqishadi va uning turlarini sizga aniqlab beradi. PCRda shunchaki burundan surtma olinadi va 24 soat ichida, ba'zida sal uzoqroq uning javobi chiqadi. Va bizda bu javob chiqqandan keyin agar kasallik boshlanganiga hali 48 soat bo'lmagan bo'lsa, bizda aynan grippda isbotli virusga qarshi davo preparati bor. Ya'ni protivirusni mana shu joyda ishlaydi. Bilasizlar, doimo shamollashlarda protivirusni deb yozilgani bilan ular odatda foyda bermaydi. Chunki bizda protivirusni atigi 3 ta dori bor deyman va o'sha 3 talardan bittasi grippga qarshi bo'lgan doridir. Faqatgina uning o'sha faqat degan joyi bor. Agarda sizda kasallik boshlanganiga 4 kun, 5 kun bo'lgan bo'lsa, bu dori preparatini berishimiz bizga ko'ngildagidek natija bermaydi. 48 soat ichida boshlash kerak va agarda oilada qaysidir oila a'zosida gripp aniqlangan bo'lsa, ya'ni PCRda bu virusni aniqlanishi bu 100% gripp boshlanganini belgisi bo'ladi va qolgan oila a'zolarida hali boshlanmagan bo'lsa, ularda ham asiltamivirni, ya'ni o'sha Tamifluni profilaktika sifatida hali kasallik boshlanmasa ham berishni boshlashimiz mumkin. Faqat dozalarni sizga shifokoringiz belgilab berish kerak, chunki Tamifluni 1 yoshgacha bera olmaymiz, emiziklilar ichsa bo'ladi. Va siz agar bu preparatni berishni boshlasangiz yoki ichishni boshlasangiz, juda ham tez va yengil tuzalib ketasiz. Agarda siz umuman kasal bo'lishni, ya'ni grippni yuqtirishni xohlamasangiz, sizda emlash olish imkoniyati bor. O'zbekiston sharoitida va butun dunyoda bu hamma joyda bu vaksinalar bor va qaysi paytda ularni olish kerak? Doimo gripp sezoni boshlanishidan oldin, ya'ni sentyabr oyi tugagungacha olib olish kerak. Например, bu yili Toshkentda gripp masalan boshqa mamlakatlardan, Yevropa mamlakatlarida ancha oldin boshlandi. Mana hozir Yevropa grippda yonayotgan bo'lsa, Yevropadan O'zbekistonga qaytib kelgan, ya'ni qarindoshlarini ko'rishga kelgan o'zimizning yurtdoshlarimiz Yevropadan grippni yuqtirib qaytib kelishmoqda, o'sha yerda tashxisini aniqlashtirib. Lekin bizda sentyabrning oxirida, oktyabrning boshida boshlanib, oktyabrda lovlov Toshkent yondi va sekin-sekin boshqa viloyatlarga ham ketdi. Nima uchun aynan Toshkentda birinchi boshlanadi? Chunki aynan Toshkentdan boshqa mamlakatlarga chiqish ko'proq bo'ladi. Ya'ni bu samolyotlar, ya'ni havo yo'llari orqali, boshqa yo'llar orqali boshqa chet mamlakatlari bilan kontakt, ya'ni ko'proq Toshkentda bo'lgani uchun. Bu bir. Ikkinchidan, Toshkentda aholi juda ko'p va zich bo'lgani uchun va Toshkentda ko'p odamlar ofisga o'xshagan yopiq binolarda uzoq muddat vaqt o'tkazishgani uchun ham bu yerda bu kasallikni tarqashi juda ham oson. Ya'ni bundan bilinib turibdiki, havo tomchi yo'li orqali yuqadi. Ya'ni kimdir yo'talganda 5 metrgacha yoki aksirganda 5 metrgacha uzoqlikda bu virus tarqashi mumkin va bu havoda ma'lum muddat havoda o'ta og'ir bo'lmagani uchun tomchi shaklida, bizni ko'zimiz ilg'amaydigan mayda dispers tomchi shaklida havoda
saqlanishi mumkin va misol uchun bu yerda hozir kimdir gripp bilan kasallanib yo'talib aksirib o'tirgan bo'lsa, hali tana harorati ko'tarilmagan bo'lishi ham mumkin. Lekin u chiqib ketgandan keyin, ozginadan keyin yana boshqa sog'lom odam kirsa, uje yuqtirib olishi mumkin. Shunda hech ham kasal odam bilan kontaktda bo'lganim yo'q, qattan yo'qdikin deb hayron ham qoladi va kechqurunga borib u odamda ham gripp belgilari boshlanishi mumkin. Demak, yuqishi shunaqa oson. Agar oilada kimdir gripp bo'lgan bo'lsa, boshqalarga yuqmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Albatta, bu izolyatsiya. Bemor insonni izolyatsiyasi. O'sha insonni bemor bo'lganini, idish-tovog'ini alohida qilamiz, xonani alohida qilamiz, gigiyena vositalar, ya'ni sochiq, dastro'mol va shunga o'xshash vositalarni alohida qilamiz va uning taomlanishi uchun ovqatni oldiga olib kirib berishimiz kerak. O'zi gripp bo'lgan inson uni o'rnidan deyarli tura olmay ham qoladi. Ya'ni ishtahasizlik, suv ichishni xohlamaslik, bular hammasi kuzatilishi mumkin va o'zida qandaydir surunkali kasalligi bo'lsa, o'sha ham zo'rayish ehtimoli bor. Bo'ldi. Qolgan davo faqatgina simptomga qarab bo'ladi. Qanday belgi rivojlansa, shunga qarab qilamiz. Ya'ni burni oqayotgan bo'lsa, agar bu kichkina bolajon bo'lsa, aspiratorda tozalab turishimiz mumkin. Kattaroq bolajon bo'lsa, burnini qoqishini unga ko'rsatib, o'rgatib burnini qoqishini tavsiya qilamiz. Balkim yuvishimizga to'g'ri kelishi mumkin uy sharoitida. Agarda tana harorati juda baland ko'tarilsa yoki uncha baland ko'tarilmasa, bolaning ahvoli yomon bo'lsa, o'zini yomon his qilayotgani yaqqol bilinayotgan bo'lsa, tana haroratini tushirish uchun paracetamol yoki ibuprofenda uning yoshiga mos ravishda shifokoringiz yozib beradi, foydalansangiz bo'ladi. Agarda tana harorati yuqori bo'lsa, lekin umumiy holati juda yomon bo'lmasa, unda tushunmaganingiz yaxshi, chunki tana harorati ko'tarilganda organizm aslida bu virus bilan kurashayotgan bo'ladi va kasallikning 4-5 kunidan boshlab asta-sekin spetsifik immunitet hosil bo'lishi boshlagandan keyin nisbatan holat yaxshilanishi boshlaydi. Endi agarda shamollash kuchli organizmdan keyin kimgadir yuqsa, u boshqa yuqqan odamga virus slabiylashib, ya'ni zaiflashib yuqadi va nisbatan yengil kechishi mumkin. Agar o'zi zaifroq organizmga bu virus yuqqan bo'lib, unda avjiga chiqqan, og'ir kechgan bo'lsa, undan boshqa odamga yuqayotganda bu virus kuchga to'lib, zo'rayib o'tadi va og'irroq turda kasallikni chaqirishi mumkin. Aynan shuning uchun ham biz aholimizni eng o'sha zaif qatlamlari, ya'ni bu chaqaloqlarni, agarda qandaydir surunkali kasalliklari bor bo'lsa, misol uchun o'zi bronxial astmasi bor yoki atopik dermatiti bor va yoki yuqori nafas yo'llarida qandaydir allergiyalari bor, ya'ni o'tda tez yallig'lanishlar bo'lib turadi yoki qandli diabet va boshqa kasalliklar va keksalarimizni biz emlatganimiz yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, emlatishni o'sha sentyabr oyida qilamiz va bitta sezon sizni himoya qiladi. Keyingi yilga yana boshqa turdagi shu grippga qarshi vaksinani olib emlash kerak bo'ladi, chunki keyingi yili boshqa turdagi, ya'ni grippning qaysidir boshqa shtammi yoki boshqa qaysidir turi asosan insonlarda kasallik chaqirishi mumkin. Gripp odatda bir yilda 2 marta valnasi bo'lar edi, ya'ni ko'proq noyabrda oxirrog'ida boshlanar edi va bitta valna ko'tarilganda hamma kasal bo'ladi, qiylanadi. Keyin sekin tuzalishi boshlagandan keyin kollektivda, ya'ni jamiyatda bu virusga qarshi immunitet hosil bo'lib oladi va ma'lum muddat kasallik rivojlanmaydi va yana bahorlarda bitta ko'tarilar edi. Lekin bu yil erta boshlangani uchun hoynahoy 2 ta emas, 3 ta valna bo'lishi mumkin. Ya'ni siz shu sentyabr oxiri, oktyabr, noyabr boshlarida gripp bo'lgan bo'lib, oilaviy hammalar qattiq kasal bo'lgan bo'lsanglar, hoynahoy yanvarning oxiri, fevrallarda yana bitta valnada yana yuqtirish ehtimoli bor. Yokida bahorning 2-yarmida ham yana bir ko'tarilish ehtimoli bor. Shuning uchun agarda siz gripp bo'lmagan bo'lsangiz, umuman olganda emlashni olish ham mumkin. Xo'p, demak, qaysi belgi paydo bo'lsa, shunga qarab kurashamiz dedim va suv bu eng muhim narsa. Ichkisi kelmasa ham mana shu yagona sharti bola shamollaganda
ichgisi kelmasa ham majburlab bo'lsa ham suv ichirish mumkin. Chunki viruslarni organizmdan tezroq chiqarib yuborish uchun bola tez-tez peshobga chiqib turishi biz uchun juda ham muhim. Tez-tez peshobga chiqishi uchun esa u yetarlicha suyuqlikni har kuni qabul qilish kerak bo'ladi. Mana shunday kasallik bu gripp va agarda siz bu sezonda, ya'ni o'sha oktyabr oylarida grippni kechirgan bo'lsangiz, oilaviy qiynalgan bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldiring, qanday tuzaldingiz, necha kunda tuzaldingiz, sizda qanday belgilar namoyon bo'ldi, yengilgina o'tib ketdimi yoki aksincha og'ir o'tdimi, necha kun issig'ingiz ko'tarildi. Va albatta qo'shib ketishim kerak bo'lgan narsa bu antibiotiklar. Gripp bu virusli kasallik va unga antibiotiklar ta'sir qilmaydi. Agarda asoratlangan bo'lsa, asoratiga albatta antibiotik qo'llash mumkin bo'ladi, lekin undan oldin ham mana shu organizmda bakterial infeksiya borligini tasdiqlovchi bizda analizlar topshirilishi kerak va bu analizlar qaysi ekanligini men RS virus haqidagi videomizda batafsil tushuntirganman. U videoni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta hozir o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Nima uchun biz bu gripp haqida gapirdik? Chunki bizning xalqimiz ko'pincha gripp deb gapirishadi, xuddi bu oddiy kasallikdek, lekin tarixda grippda bizda cho'chqa grippi bo'lgan, parranda grippi bo'lgan va ispanka juda ham butun dunyoga mashhur bo'lgan va ko'plab insonlarni shunchaki og'ir kechirtirgan emas, hayotdan olib ketgan kasallik bu. Va yoshligimda institutda o'qib yurganimda avval cho'chqa grippi, keyin parranda grippi tarqagan butun dunyoda. Biz uni faqat televizorda ko'rar edik va voy, shuncha parrandalarni yo'q qilib yuborishibdi, tovuqlarni shu kasallik yuqmasligi uchun shuncha odam palonchi mamlakatda o'libdi, pistonchi mamlakatda shuncha odam reanimatsiyaga tushibdi deb ko'rar edik. Tibbiyot oliygohida o'qir edim. Lekin bizning O'zbekistonda doimo tinchlik bo'lardi, vahima bo'lmas edi. Lekin O'zbekistonda o'sha paytda gripp bo'lmagan deya olmaymiz. Shunchaki u paytlarda bizda gripp tashxisi qo'yilish mumkin emas edi, faqat o'tkir respirator infeksiya tashxisi qo'yilar edi va kimlardir uning asoratidan hayotdan ko'z yumganmi yo'qmi biz bilmaymiz. Shuning uchun gripp bu qo'rqinchli, ko'p asoratlarga olib kelishi mumkin bo'lgan virusli kasallik, lekin baxtimizga uni oldini olish ham mumkin va davosi ham bor agar o'z vaqtida boshlasak. Shuning uchun siz mana belgilarini bilib oldingiz. Agar sog'lom turgan paytingizda birdaniga tana harorati yuqori ko'tarilishni boshlasa va butun tanangizda, mushaklaringizda zo'riqtiruvchi og'riqlar, zirqiratadigan og'riqlar bo'lsa yoki farzandingiz dikkilab borib o'ynab yuruvdi, kechqurun birdaniga uxlayotganda lov yonib, bezovtalanib uyg'ongan bo'lsa va tana harorati 39-40 atrofida bo'lsa, hoynahoy bu gripp bo'lishi mumkin va uni davosi bor bo'lgani uchun ham siz zudlik bilan PCR testini amalga oshirish va 42 soat ichida davosini boshlashingiz mumkin va bu kasallik juda ham yengil o'tadi. Yoki-da emlashni olib, umuman olganda yuqtirmasligingiz ham ehtimoli bor. Yana qaysi kasalliklar haqida bilishni xohlasangiz, siz izohlarda qoldiring. Ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda, keyingi videolarimizda sizlarga batafsil tushuntirib beramiz. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.